qanaqa qilib futbol afsonalarini krugiga qo'shilib qoldim. Xo'sh, barchasini boshidan boshlaymiz. O'z ishlarim bilan shug'ullanib yurgan paytim Gerard Pique menga Instagramdan yozib, media futbol bo'yicha jahon chempionatiga taklif qildi. Undan keyin dunyo yulduzlari bilan qur'a tashlash marosimida qatnashdik va buni butun dunyo kuzatib bordi. So'ng aeroportga borib, biznes klassda Italiyaning Milan shahriga yo'l oldik. Mazza qilib Kung Fu Panda ko'rib ketayotgan paytim samolyot oynasidan San Siro stadionini ko'rib qoldim. Milanga kelib otelga joylashganimizdan so'ng birinchi qilgan ishimiz aynan shu stadionni ko'rish bo'ldi. Bu stadionni avvallari faqat PlayStation'da ko'rgan edim. Xullas 1-2 kun Milanni mazza qilib aylanib, trenirovkalarni qilib bo'lganimizdan keyin o'yinlar ham boshlanib ketdi. Jamoamizni sun'iy intellekt orqali nerealniy prezentatsiya qilib berishdi. Ispaniya, Italiya kabi gigant terma jamoalar jahon chempionati guruh bosqichidan chiqa olmagan bir paytda bizni jamoa esa chorak finalgacha yetib borib, hammani lol qoldirdi. Даже Kimsan Xames Rodriguez ham penaltidan bizni darvozani ishg'ol qila olmadi. Shundan so'ng shaxsan Pique tog'ani o'zi Juventus stadionida bo'lib o'tadigan legendalar o'yinida meni ko'rishni xohlashini aytdi. Bo'ldi, gap yo'q dedimda Aguero aka bilan xayrlashib Turin shahriga yo'l oldim. Turinda eng yaxshi oteliga joylashib, to'lib toshgan Juventus stadionida maydonga tushdim. Keyin esa Buffon Pirlo menga pas berdi. Men esa Del Pieroga assist berib, u Casillasga gol urdi. O'yindan keyin esa restoranga borib akalar bilan chempionatni nishonlab oldik.